SD16 buldozerimiz narxi 108 ming dollar, kelishtirib beramiz. 3 ta dona, mana bugun bittasini qo'yib yubordik. SD32 buldozerimiz, akalar, 237 ming dollar narxi НДС bilan. Ko'rishingiz mumkin, juda ham bahaybat texnika. 32 tonnali buldozer Shantuydan. Bu yoqda mana avtokran so'ragan akalarimizdan bor edi. Avtokranni ham qo'ying, qo'ying deb yozishdi. Mana 30 tonnaligimiz narxi 123 ming dollar без растаможка. 217 ming dollar растаможка НДС bilan. Bu yoqda mana 50 tonnaligimiz 137 ming dollar без растаможка, 245 ming dollar растаможка bilan. Bu yoqda mana полуприцеп larimiz kirib kelgan, ko'rishingiz mumkin. Narxi 138 500 dollar komplekt. Alohida 103 ming dollar тягач, 39 ming dollar прицеп. 29 kubalik подушка li, taroziga tushmaydigan texnikalar. Sizlarga agar shunaqa texnikalar qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi telefon raqamlariga telefon qilinglar yoki bo'lmasa kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar, pastdagi telefon raqamlariga telefon qilinglar agarda texnikalar qiziq bo'lsa. Orqada ko'rishingiz mumkin, servis центр imiz bor, to'liq ma'lumotlarni beramiz, garantiyalar bilan qilib texnikani sizlarga topshiramiz. Hammanglarga omad, akalar.